zaminimiz muqaddas. Bu yerdan ne allomalar, mutafakkir va ulamolar yetishib chiqmagan. Ularning jahon tamadduni, ilm fani, din rivojiga qo'shgan beqiyos hissalari hamon dunyo jamoatchiligi tomonidan e'tirof etib kelinadi. Toshkent shahrining Chilonzor tumanidagi siz ko'rib turgan ushbu qurilishi bitmagan inshoot mana bir necha yillardan beri o'z holiga tashlab qo'yilgan edi. Mazkur obyektga davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurdi. Ma'lum bo'lishicha, mazkur inshootning qurilishi bundan 27 yil oldin boshlangan ekan. Uni o'sha paytda O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy idorasi raisi muftiy Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf boshlagan ekan. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bu yerda yurtimiz, dinimiz, qadriyat va an'analarimiz, o'tgan atoqli ajdodlarimiz xotirasini abadiylashtirish, e'zoz va hurmat sifatida yana bir tashabbusni ilgari surdi. Ushbu masjidni tez fursatda bunyod etib, unga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomini berish taklifini bildirdi. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf 90-yil eng og'ir yillari O'rta Osiyo Qozog'iston diniy idora rahbari bo'lganlari bu tarixi. Ikkinchidan bu inson o'zini ilmi bilan musulmon ummasini juda katta e'tibori, obro'yi bor. O'sha 90-yillari xabarlaring bor, eng katta tashviqot qilib, o'sha juda katta ilmiy asoslangan kitoblarni o'zbek tiliga tarjima qilib xalqimizga yetkazgan odamlardan birinchisi, ko'p jaholatni oldini olgan odamlar. 90-yil agar shu mustabid tizim paytida 20-30 odam hajga borgan bo'lsa, O'rta Osiyo va Qozog'istondan birinchi bo'lib 500 hajga borganlardan biri va eng katta tashviqot va tashkilotchisi bo'lgan. Men o'zim ham ko'p suhbatlarda bo'ldim. Ko'p narsa aytadilarki, kitob o'qimagan odamni ruhi ham, tarbiyasi ham bo'lmaydi. Bu inson oilani muqaddas deb biladi. O'sha paytlari bizda bironta Qur'oni Karim kitoblari yo'q. Bu odamni tashabbuslari bilan Saudiya podshohligiga kirib 1 millionga yaqin kitob olib kelganlar. Juda jasoratli. 1994-yil Makka va Madinada yashadilar. Shundan keyin Liviyaga ko'chib, 2001-yilda ko'chib keldilar O'zbekistonga. Lekin ko'chib kelganlarida ham bu inson shu televiziyada, radioda, oynaviy jahonga, xalqimizga baribir mana shu o'sha paytlari hamma ham tushunmagan e'tiqodlarni inontirish, ishontirish va odamlarimizni shu yo'nalish bo'yicha islomni to'g'ri mana shu talqin etish va ko'p suhbatlari ilmiy asoslangan bo'lgan. Hozirgi mana shu biz tashrif qilgan Imom al-Buxoriy Islom sivilizatsiya markazi, Islom akademiyasini agar u inson tirik bo'lib hozirgi ko'rganlarida edi, butun dunyo musulmonlarga jar solardi. Solganda ham juda ilmiy asoslantirib jar solardilar. Shuning uchun bu insonda O'zbekiston tarixida xalqimizda juda katta bu insonga bo'lgan hurmatini inobatga olib, mana shu masjidni shu inson ruhlarini shod qilib, yaqin tariximizni ham joy-joyiga qo'yish nuqtai nazaridan mana shu Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qilgan ishlarni, mana shunday qilgan sa'y-harakatlarini juda ko'p tarbiyaviy ahamiyati bo'lganini va butun xalqimiz mo'min musulmonlari boshqa katta ilohiy kuch bilan bu insonga bo'lgan hurmati, ehtiromi va tan olishi desak to'g'ri bo'ladi. Mana shu masalalarni hozir vaqt soat keldi. O'zlari yerlarga qadam qo'yganlar, ko'p niyat qilganlar ekan, men ko'p eshitdim. Shuni tez, sifatli va juda sahobatli qilib qursak, nur ustiga nur. Kirganimizdan o'ng tomonda bu insonni shu muzeyini qilsak, butun elimiz rozi bo'lardi, duolar qilardi, bizga Xudo taolo bergan marhamatini ayamasdi. Har bir qilgan ishimizga Xudo baho beradi, lekin biz har vaqt qilgan ishimizga o'zimiz adolatli ekanligiga inonib, ishonib qilsak, nur ustiga nur bo'ladi. Har bir kelgan mo'min, sizni imomlaringiz shu qandaydir o'qish o'tkazganingizda bu odamni ruhi ularga qandaydir kuch, qudrat, ilm beradi. Xorijdan kelgan olimlarni ham shu yerda yig'ib turib gaplashsak,
aynan o'rniga tushadi. O'rniga. Keyin bizga millatimizga bo'lgan hurmati ham oshadi. Oshadi. Ming rahmat. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf islom olamidagi ma'lum va mashhur bo'lgan muxtasari voqea, kifoya, mazhablar birlik ramzi, mazhabsizlik islom shariatiga tahdid soluvchi eng xatarli bid'at kabi kitoblarni o'zbek tilida sharhlab, mustaqilligimizning dastlabki yillarida mamlakatimizda ko'pdan ko'p behuda ixtiloflarning oldini olishga katta hissa qo'shdi. Shogirdlarining aytishicha, u kishi kam uxlab, ko'p ishlashni o'ziga qoida qilib olgan. Ko'proq xayrli ishlarni amalga oshirishga ulgurib qolaylik deb boshqalarni ham shunga da'vat etar ekan. Muftiy vazifasida u kishi xalqaro miqyosda ham keng faoliyat yuritib, ko'plab islom mamlakatlari bilan madaniy ma'rifiy aloqalarni yo'lga qo'yish va rivojlantirishga katta hissa qo'shdi. Ilgari Toshkentdagi tarixiy muzeyda saqlanib kelgan Usmon Qur'oni Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf muftiyligi davrida diniy idoraga topshirilgan. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Toshkent Islom institutida o'qituvchi, rektor mavuni va 5 yil rektor lavozimlarida ishlagan. Bu ulug' alloma turli diniy ma'rifiy mavzularda 100 dan ziyod kitoblar yozgan. Alloh taboraka va taologa behad hamd va sanolarimiz, shukronalarimiz bo'lsinki, bugun bizning diyorimizga juda ham katta-katta o'zgarishlar, islohotlar, ijroatlarni nasib qilib berib qo'ydi. Va buning tepasiga bir dono rahbarni Alloh taolo musallat qilib shu xalqning tepasiga keltirib qo'ydi. Shu munosabat bilan yangi ishlarimiz, ayniqsa diniy sohada ham katta-katta o'zgarishlar bo'lyapti. Mana shulardan bittasi mana shu turgan joyimiz. Bu taxminim 90-yillarda shu marhum, mag'fur ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf tomonlaridan bir tavsiya bilan boshlangan edi. Ammo ba'zi bir sabablarga ko'ra shu to'xtalib bir xarob joyga tashlandiq bo'lib qolgan edi. Biz buni ko'p o'ylardik, shu joydan yana shuni tiklab, shu joydan bir masjidni qurib, yoyinki bir o'quv maskani sifatida foydalansak degan fikrlarimiz bor edi va rejalarimiz ham bor edi. Ammo bu rejalarni amalga oshirilmay yurgandik, navbat kelgan yo'q edi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan, u kishining o'zlarining bir ilhomlari bilan Alloh taboraka va taolo qalblarga solgan. Birdan shu masalani ko'tarib qoldilar. Mana shu joyni obod qilishlikka men tashabbus qildim deganlari butun mu'min musulmonlarni, O'zbekiston xalqini xursand qilib yuboradi. Chunki Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf ustozimiz u kishi bizlarni ham islom ma'hadida o'qitganlar, dars berganlar, biz o'sha shogird bo'lamiz. O'sha vaqtlarda o'zida arab tilida dars beradilar. Shunaqangi yetuk mutaxassisdi. Va o'sha davrlarda ham mana shu diyorlarga har xil aqidasi buzuq kishilarning kemasligiga katta g'ov bo'lib turganlar. Xalqqa, elga qilgan xizmatlari, dinga qilgan xizmati beqiyos. Demak, mana bu joyda bu masjidni binosi bo'ladi. Muhtaram prezidentimizning so'zlariga binoan va bu joyda u kishining haqlarida bitta katta muzey tashkil qilinadi. Muzeyda kitoblari, ilmlari, suhbatlari, anjumanlar, boshqa qayerdan nima ish qilgan bo'lsalar, shu muzeyni yoritiladi. Bu joylar obod bo'lgandan keyin butun dunyo musulmonlari tahsinlar aytadi. O'zbekistondagi adolat bilan qilinayotgan ishga ular iqror bo'ladi. Bunga muhtaram prezidentimizning qilayotgan ishlari juda ham samarali va natijali va xulosasi juda ham oqibatlik bo'ladi. Albatta, bu ezgulik yurtimizda ajdodlarimizga bo'lgan cheksiz hurmat e'tiborning yuksak namunasidir.